Assalomu alaykum, Tunikafon ustakalar. Navbatdagi qaychilarimiz tayyor bo'ldi. Xo'p. Bu palma fasonni burchak oladiganı, narigi dela fasonni burchak oladigani bitta, ikkita, uchta, to'rtta dela fasonimiz qaychisi tayyor bo'lgan. Bular hammasi egasiga berib yuborishga tayyor. Bunimiz to'rtburchak turbani stakanchigini kichkina detalni kesadigani, bu katta detalni kesadi. Bu o'sha to'rtburchak turbani 90i. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu palma fasonimizni burchak oladigani oyoqqa moslangan. Bu yog'i 7,5 ga 7,5 kesadi, bu yog'i 3 ga 3 kesadi. Bu yerda yana palma fasonimiz tayyor bo'lyapti. Bu ham tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa kraskalashga tayyor. Левый правый bu deydigani. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumanida. Video ostiga nomerimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonda barcha viloyatlariga доставка miz bor, kelishilgan holda albatta.